Davlatimiz rahbari tomonidan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida kuzgi ekish mavsumini yuqori saviyada tashkil etish yuzasidan berilgan topshiriqlar ijrosini o'z vaqtida va samarali ta'minlash bo'yicha aniq chora-tadbirlar belgilandi. Xususan joriy yil 20 oktyabrdan 1 dekabrgacha dolzarb 40 kunlik kuzgi ko'chat ekish mavsumi e'lon qilindi. Bunda ko'chat ekish ishlarini samarali tashkil etish, agrotexnik qoidalarga rioya etish, parvarishlash va sug'orish ishlarini tizimli amalga oshirish bo'yicha tajribali agronom, olim va bog'bonlar ishtirokida 14 ta hududda belgilangan grafik asosida ilmiy amaliy seminarlar tashkil etilmoqda. Shuningdek, ko'chat ekish va parvarishlash ishlarini ilmiy yondashuv asosida tashkil etish, tabiiy iqlim sharoitiga mos ko'chatlarni tanlash, agrotexnik tadbirlarni to'g'ri amalga oshirishga ko'maklashish maqsadida olim va tajribali mutaxassislardan iborat respublika va hududiy ekspertlar guruhlari shakllantirildi. Shu bilan birga ko'chat ekish ishlarini muvofiqlashtirish, yuzaga kelayotgan muammolarni tezkor hal etish, kunlik amalga oshirilgan ishlarni tahlil qilish maqsadida har bir hududga Davlat ekologiya qo'mitasining mas'ul xodimlari biriktirildi. Dolzarb 40 kunlik ko'chat ekish tadbirlari uchun ko'chatchilik xo'jaliklari hamda tadbirkorlik subyektlari tomonidan ushbu mavsumga ekiladigan ko'chatlar zaxirasi yaratilgan. 375 km avtomobil yo'llari bo'ylariga 422 ming dona manzarali daraxt va butalar hamda 5 million dona terak qalamchalarini ekishga tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari 2023 yil bahor mavsumida ekish uchun o'rmon xo'jaliklari issiqxonalarida 20 million dona rayhon, jambil va yalpiz ko'chatlari yetishtirilishi rejalashtirilgan. Ekin dalalari chetlarida tut va tok ko'chatlari, oshqovoq ekish bo'yicha klasterlar va fermer xo'jaliklari bilan hamkorlikda ishlar tashkil etiladi. Har bir tuman va shaharlarda ko'chatlarni yetkazib berish va narx-navo barqarorligini ta'minlash maqsadida ko'chat yarmarkalari va savdo nuqtalari tashkil etilmoqda. Shuningdek, jamoatchilik nazoratini o'rnatgan holda Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar hokimliklari tomonidan kuzgi mavsumda kam ta'minlangan 500 mingta xonadonga 10 tubdan mevali daraxtlar ko'chatini bepul tarqatish ishlari tashkil etiladi. Ko'chat ekish ishlariga keng jamoatchilikni jalb qilish, mahallalar va ko'chalarda aholi ishtirokida mevali va manzarali daraxtlar, rayhon, jambil, yalpiz havas bilan ekilishini ta'minlash maqsadida keng targ'ibot ishlari tashkil etilmoqda. O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining barcha markaziy va mahalliy teleradio kanallari hamda xususiy telekanallar va ijtimoiy tarmoqlar orqali ijtimoiy roliklar, reportaj va ko'rsatuvlar efirga uzatilmoqda. Shuningdek, markaziy va mahalliy nashrlarda maqola va xabarlar yoritilib borilmoqda. Kuzgi mavsumni sifatli o'tkazish maqsadida Davlat ekologiya qo'mitasi va uning 14 ta hududiy boshqarmalari, tuman va shaharlar bo'limlarida ko'chat ekilishi ishlarining hisobini yuritib, kerakli joylarda amaliy yordam ko'rsatadigan shtablar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Ushbu shtatlar orqali kunlik aniq ma'lumotlar yig'ilib, aniqlangan kamchiliklar bartaraf etilib boriladi. Davlat ekologiya qo'mitasi shtabi qoshida tashkil etilgan call center 24 soat davomida faoliyat ko'rsatadi va bu call centerimizning qisqa 1157 raqamiga murojaatlar qilish mumkin. Davlatimiz rahbari tomonidan yashil makon umummilliy loyihasi doirasida kuzgi ekish mavsumini yuqori saviyada tashkil etish yuzasidan berilgan topshiriqlarning ijrosini o'z vaqtida va sifatli ta'minlash bo'yicha Davlat ekologiya qo'mitasi tomonidan barcha zarur chora-tadbirlar ko'rilmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat.